Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ket tualetga, dadam bor ekan. Ey, otangni og'ziga. Nima qilyapti bu o'g'ling tualetda? Ko'ziga gummacha chiquvdi, shuga tualetga salom berdi dedim. Siz ham shu paytda kirasizmi? Boshqa joy yo'qmi salom berishga? O'tirganda ham qilmadi. Ha? Yomon tush ko'rdim. Tezda borib tushingni sug'ayt, bolam. Jamollar olib ketadi. Ko'rpachangni nima qilib qo'ydi? Voy, sharmada, o'l sen, o'l kap katta bola. Ey. Az bolam, mana aroqdan 100 gramm ichib yur, tomog'ing shunday yaxshi bo'ladi. Mana ichib. Qanday? Soyoqsa. Dada, bu hayotda hammasi bekor. Onamni urishma. O'chir ovozingni. Kim ichirdi bunga? Yashaylik. Yashaylik onasi. Ber, ber, ber. Eshakka yaxshilab jim bersang, orqangdan.